Litva aholisi may oyi o'rtalaridan boshlab eski avtomobillardan voz kechib, ommaviy tarzda velosiped va samokatlardan foydalanishni boshladi. Endi ekologiyaga zaharli gazlar chiqaradigan avtoulovlarni tugatishga yuborib, o'rniga mopedlar va jamoat transportida yurishni xohlaganlar subsidiya olishlari mumkin. Bu odamlarning ekologiyaga qo'shgan eng katta hissalari bo'ladi. O'z avtomobillarini tugatish markazlariga topshirgan fuqarolarga u yerda sertifikat beriladi va skuter, velosiped, samokat yoki elektrokarlar sotib olishdagi barcha xarajatlari to'lab beriladi. Jamoat transportidan foydalanmoqchi bo'lganlar esa yillik obunalarni olishlari mumkin. Ekologik toza transport vositalarini sotib olish uchun subsidiyalar 400 dan 1000 yevrogacha ajratilgan. Men eski mashinamda atmosferani bir necha yillar davomida ifloslantirganman. Uni sotish ham zararli. Tugatish markaziga topshirish esa oson va samarali yo'ldir. Men oilamiz uchun 3 velosiped sotib oldim. Bu bizning ona tabiatga tegadigan foydamiz bo'lsin, deydi mahalliy aholi vakillaridan biri. Ma'lumotlarga ko'ra, rasmiylar iqlim o'zgarishini yumshatish dasturidagi to'lovlar uchun 500 million yevro ajratmoqda.